Xo'p, mana hozir bu ochiq holatida, hozir buni bitta bosamiz. O'zi ham tushib keladi. O'zi oxiri borib, o'rimiga borib to'xtaydi. Mana shunaqa sifatli material bo'ladi. Albatta. Bu materialni bilgan biladi, akalar. Vashim bu ishmi bo'lmaydi, chirimay shunaqa bo'lmaydi bu materiallar. Kichkik pay shomdakidan bemalol tagida o'tursa bo'ladi. So'r. Hozir bu razmer nechaga necha qo'yilgan hozir? Xo'p, bu hozir shovrumimizga abrazes sifatida qo'yilgan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan shahriga tashrif buyurganmiz azizlar. O'zingizlarga yaxshi tanish bo'lgan mana shunaqangi avtomat darvozalarni bilasizlar. Avtomat tizimlarida juda ko'p turlari bor ekan. Bugun sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Bularda necha xil turlari bor? Kvadratlari necha pulga aylanadi? Qanaqa sifatlari bor? Xudo xolasa videomizni 1 sekunddan o'tkazib yubormasdan oxirigacha tomosha qilinglar. Ekranda telefon raqamlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Ha, aytgandek bu yer birinchi qo'l to'g'ridan-to'g'ri zavoddan olib O'zbekiston bo'ylab xudo xolasa o'rnatib berishadi. Qadrdonlar, bu bo'yicha mutaxassis Mahmudjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tushunsa, salom. Yaxshi keldingiz. Rahmat. Aka, bizni obunachilarimiz orasida bunga talabgorlar juda ham ko'p. Inshaalloh. Va buni turlari ham ko'p, o'zingiz bilasiz. Juda ham ko'p turlar tarqalgan. Bugun shunaqa nondachalarni og'ziga solib qo'yadi-yu, xuddi shunaqa batafsil tushuntirib o'taylik. Qanaqa turlari bor buni? Assalomu alaykum, hurmatli vodabzor obunachilari. Mana kelishdi. Xo'p, bunda endi hozir sistema deganda endi ko'p ma'noni tushuntirsa bo'ladi. Garaj sistemalar bor. Vitraj, balkonlarga ishlatadigan sistemalar bor. Hozir sizlarni shuni batafsil birinchi garajlardan boshlaymiz. Ikkinchisida balkonlarga ham qanaqa ishlaydiganlari bor. Hammasiga batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Nechadan beri faoliyat yuritasizlar bu sohada? Xo'p, buni 2017-yildan boshlaganmiz bu faoliyatlarni. Xudo xolasa, hozirgi kunda 2017 bo'lsa, mana o'zi 7 yil deganda bozor ichiga kirib keldim. Aynan mana sohada, bundan oldin boshqa sohalarda ham mutaxassis bo'lgansiz. Ha, bundan oldin biz asosan qurilish sohalarida bo'lganmiz. Endi yangi yil, yangi narsa app kiralu deb shu undagi shularga boshlab app kirish boshladi. Bu yerda hozir firmaning nomi nima? Bu aynan sistemalarda. Xo'p, sistemalar biz o'zi tagim 98-yildan beri Rezo xususiy korxonasi ish faoliyatimiz olib kelitganmiz. Biz qurilishdan boshlaganmiz, endi hozir bu sistemalarga o'tib ketdik. Hozir bu yerda birinchi portech bu atkidnoy varotalarga atkidnoy varotalar surmali doroza deymiz biz tilda. Shularga o'rnatilgan apparat bu bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu apparatlarda svet o'tsa ham o'zini zavodsk akkumulyatorlari bor, ochib yopsa bo'ladi 10-15 martagacha. Bulari raspashnoy, bu tayyor o'zimiz temir dorozalarga qo'yiladigan apparatlar bo'ladi. Gidravlikski apparat deyiladi buni asosan. Bular o'zimiz temir dorozalarga, masalan, garaj yo'qlarga o'zini asosan temir dorozaga qo'ysa bo'ladi. Buni ham o'zini zavodskoy akkumulyatori bor. Svet o'chganda uni 10-15 marta ochib yopadi. Bu asosiy xususiyati bizga va Namangan vodiylarga yaxshi. Bizda o'zimizda hamma joyda ham svet o'chib, ana qilib turadi. O'shanga yaxshi. Endi aka, bu Powertech firmasi qayerdiki? Bu Powertech Tayvanning. Tayvan. Tayvan. Sifatli mahsulot. Sifatli mahsulot hammasiga garantiya beramiz. Garantiya beriladi. Albatta. Bu yerda hamma mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Beriladi? Albatta. Endi mana orqamizda ko'rib turibmiz. Bu qayerlarga to'g'ri keladi aynan bu? Xo'p. Bu sistemamiz nomi rolstavni deydi. Ya'ni bitta turi roletni varota deydi. Ikki xil anaqa mazmun. Lekin o'zimizda jadir tilida jaluzi doroza deyishadi. Jaluzi doroza. Ha, tushunarli uchun. Chunki nima? Bu bir joyga yig'iladigan. Xo'p, mana hozir bu ochiq holatida, hozir buni bitta bosamiz. O'zidan tushib keladi. O'zi oxiriga borib, o'rimiga borib to'xtaydi. Buni to'xtatish yo ana qinoqqa bo'lish shart emas. Buni xohlagan razmerda yasab bera olasiz, to'g'rimi? Xuddi shunday, bu xohlagan klient razmeriga yasab o'rnatib bera olamiz. To'xtat. Endi buni materiali qanaqa endi? Xo'p, buni materiali stal, ikki qavat bo'ladi. Orasida polivinildan pressovanный material bo'ladi. Bu issiq sovuq ham ushlaydi, ham shumizolyatsiya ham qiladi. Issiq sovuq 60% gacha ushlaydi. Misol quyoshda shuno turgan bo'lsa, bu yerdan qulingiz ushlamagan bo'lsangiz, orqasidan bemalol ushlaysiz. To'g'ri. Buni abrazi sifatida ko'rsatadigan bir kusog'i bormi? Kusog'i bor.
Buni ranglarini ham o'zgartirsa bo'ladimi bo'lmaydimi? Ha, zavodskoy ranglarimiz shu rang stalnoy, korichnevi, oq ranglarimiz bor va mokri, antratsit deydi. Buni mokri bizning o'zimiz anaqa tilida. Buni mana razrez holatida bu. Qalinligi necha? Bu qalinligi 1.8 2 sm yetib bormagan. Mana pressovni pena uritanovi deydi. Pena deymiz o'zimiz tilida. Bu pressovni zavodskoy. Bu turetski mahsulot bu. Turetski? Turetski mahsulot. Buni razmirlar bo'ladi. Misol, hozir bu 77 li deymiz. Mana lambriyimiz 77 li, mana 100 li. Bu 10 sm. Bundan kichkina bo'ladi 55 li. U 5.5 sm u ko'proq ishiy derazalarimizga qo'yadigan. Balkonda, domlarga yoki derazalarga ko'cha qaraganlarga to'satgan 55 li razmir u. Jalizni darvozaga boshlab qolar ekan. Xuddi shunday. Aka, hammani qiziqtirayotgan bu narsa narxi. Narx nimaga qarab o'zgaradi va narx nech pul? Xo'p, narximiz asosan bu kvadrati bir xil chiqmaydi. Razmir kichiklashgan sari kvadrat ko'tariladi. A kattalashgan sari kvadrat pasayadi. Nimaning evaziga? Bu masalan misol 6 kvadratkadan 15 kvadratgacha bitta o'sha mahsulot motor ishlaydi. Motorni qimmatligini evaziga bu narx. Xuddi shundoq, tagidagi mahsulotdan kichkina razmir ham qimmatlashib qoladi. O'shani hisobiga bulimiz 85 dollardan 130-140 gacha o'rnashi mumkin. Lekin hisob kitobimiz razmir olganimizda chiroyli konkret hisob kitob qilib beriladi. Misol joyini aytardi, deylik meni 4ga 5 joyim bor, mana joyga o'rnatib beringlar desa, kvadrat katta chiqsa narx arzon kvadratga xuddi shuni. Chiroyli. Asosiy narx motorda sifatiga motorda xuddi shunday. 15 kvadratdan yuqoriga motor yana almashadi, 330 li motor qo'yiladi. U degani siz aytgan 5ga 5, 6ga 5 promishlenniy robotlarga ham, varotlarga ham ishlatib qo'ysa bo'ladi. Endi aka buni ko'ryapmiz, oddiy profnasildan ham yasayotganlar bor. Endi bu undan ancha farq qiladi, to'g'rimi? Albatta, albatta farq qiladi. Zo'rlarni xohlaganlar uchun mana shu mahsulot turetskiy mahsulot. Endi bu jalizi bo'ladigan bo'lsa, aynan buchi. Bu ham ochilib yopiladi. Bu ham ochilib yopiladi, bu ham hozir holat, ochiq holat turibmiz. Buni seksionniy varota deydi. Bu производство Dorxan, Rossiyaniki. Promosha zavoddan keladi. Polni promo zakaz qilinsa, promoshadan chiqarib, zavoddan chiqaradi. Bu yerda buni hech qanday jodini kesilmaydi. Hatto hozir yopamiz. Hatto bularni mana bo'lga kelarigacha o'shadan keladi. Buni hatto mana tishularni ham tayyor tishib berishadi. Ha. Siz bu biz buni zakaz qilib, chiroyli borib o'rnatib montaj qilib beramiz. Ha. A, o'rnatib berish xizmatlari ham bor sizlarda? Albatta bor, hammasi. Zo'r. Hozir bu ham narginga o'xshab shunaqa 2 qavatlimi? Bu ham 2 qavat, bu ham stal. Bu ham 2 qavat, buni qalinligi 4 sm. Narg 2 bo'lsa bu 4, 2 barobar. 2 barobar. Kattaligi ham kattaroq, ha? Ha, bu bitta panelimiz 50 sm. 60 sm'lik ham bo'ladi. Bu endi razmeri o'litganda razmeri kelib chiqishiga qarab o'zgarishi mumkin. Hozir kvadratga hisoblanganda bu sistemalar hammasi ichiga kirib ketadi. Hammasi ichiga kirib ketadi. Xullas, boras u narx ichida dostavka, montaj hammasi bepul. Vodiy bo'ylab yurishimiz, ustanovka, montajlarimiz hammasi bepul. Borib kalitini topshirasiz, tamam. Hamma narsani o'zingiz. Pult tushunasizga topshiraman. Siz pult bo'lsib, tekshirib qabul qilib olasiz. Tamam. Tamam. Garantiya qancha beriladi? Garantiya 1 yil. 1 yil. Seksion borida 1 yil. Lekin o'zi ishlayveradi. Ishlayveradi. Men ko'rganman 15-16 yildan beri ishlayotgan joyga bor. Ha, yo'q, bu ishlayveradi. Bularga ham import mahsulotlarga tok stabilni kerak bo'ladi. Bitta bunga emas. Любой import mahsulot bizga chetdan kirib kelgan mahsulotlarga 220 tok qilib berish kerak. Mabodo toki bo'ladigan bo'lsa, 10-15 marta ochgani o'zini zaratkalari bo'ladi. Yo'q, bunda yo'q. A, bunda yo'qmi? Bunda yo'q. Qo'lda otsa bo'ladimi? Bunda qo'lda otsa bo'ladi, mana ipi bor. Shuni shuni bitta totsangiz, bemalol qo'lda ochib yopa olasiz. Ha. Hech qanaqa nagruzka yo'q. Svet yo'qligida. Atak o'zi svet bo'ladigan joy bo'ladigan bo'lsa, doimiy ishlab tursangiz bo'ladi. Bo'ladi. Buni ham endi narxiga keladigan bo'lsa, narx qanaqa bo'ladi? Xo'p, buni ham narxi, buni ham xuddi shunday, buni ham shu motor bor, o'zini anaqa boshqaradigan. Motor razmeriga qarab o'zgarishi mumkin. Endi bular narxi doholasi 180 dan boshlanadi. Boshlanadi? Ha. Kattaroq kvadrat bo'lsa 180 larga tushadi. Ha, kattaroq. Kattaroq kvadrat bo'lsa 250 boshlanadi. Ha, albatta, 250. Podzakaz ham qilib bera olamiz. Bularga
forchka qilsa bo'ladi, eshiksam bo'ladi. Eshik qilsa ham bo'ladi. Bular hammasi kirish asosida qilib beriladi. Deylik, eshik qilib bersiz, eshikdan kirib chiqsak ham bo'ladi, eshik ko'tarilib ham ketaveradi. Xuddi shunday. Xalaqit bermaydi bu. Yo'q. Qoyilmisizlar? Eshik ham qo'ysa bo'lar ekan. Buni ranglarni o'zgartirsak bo'ladi buni. Xohlagan rangingizga zakaz holatda bajarib bera olamiz. Endi men bitta joyda ko'rgan edim, xuddi shunaqa garajiga mashinasini nomerini tanib o'zi ochiladigan qilib qo'ygan ekan. Shunaqa imkoniyatlar ham bor, qo'shimcha. Imkoniyatlar bor, u bu qo'shimcha aksessuar hisoblanadi. U klientni talabiga qarab ish gaplashiladi. Lekin unaqa narsaning imkoniyatlari bor. Azizlar, bu tomonda obraz sifatida ko'rsatib qo'yilgan, biz hozir Namangan shahridagi ofislaridamiz. O'zingizlar kelib ko'rsanglar ham bo'ladi. Mabodo kelishga vaqtingizlar yo'q bo'ladigan bo'lsa, o'zlari borishadi aka. Borib, albatta. Ko'rib, sizga obrazlarini ko'rsatadi. Qaysi biri sizga ma'qul kelsa, zakaz berishingiz mumkin. Aka, bu yerlardagi haqida ham ma'lumot berib o'ting. Bular nima? Bu qanaqa? Xo'p. Hozir biz tanishib o'tganimiz, mana 80 varota. Hozir aytdik, mana ishlari bor dedingiz. Mana ishigi borligi. Xo'p, buni mana plitchinglari ham bo'ladi, dupmak ko'ranglari bo'ladi. Bular darvoza singari bo'lib qolgan ekan-da? Ha, bu podzakaz bular. Endi skeletimizda bo'lsa, sraz ham qilib berilaveradi. Ko'pincha zakazga olib kelinadi. Bu ham shunaqa? Bu ham xuddi shunaqa seksion. Bu ruchka, svet yo'qligi uchun ko'tarib yotish uchun ruchkasi bu. Ha, asnoma avtomatik hammasi ishlaydi. Xo'p, endi bu geoglatina pergola deydi. Pergola bu panelligi i bu metralligi. Bu pergola. Bular endi bizdagi tapchan, hozirgi kunda domlarga balkonlarga qo'yadi, kafe restoranlarga qo'yadi, ko'chada misol endi to's olmaydi, yomg'irga qarshi qila olmaydi. Buni ixcham qilib shunaqa chiqib yopib, ochib yopib don qilib, ko'chadan o'zining binosidan tashqarida foydalanish uchun qo'yiladi. Penthouse'larga ham zo'r to'g'ri kerak. Ha, penthouse'larga ham qo'yiladi. Quyoshga qarshi, hammasiga qarshi. Qor, yomg'ir, hammasiga behijolat. Chidamli. Chidamli. Bu nimaga bunaqa turibdi garidan to'g'ri tushunmadim. Bu rejimlari har xil. Bunda bitta ochib yopilsa, shuna bitta ochsangiz ochiladi, yopsangiz yopiladi. A bularda polnisti ochsam, yerim holat ham ochib qo'ysangiz bo'ladi. Bunda rejimlari ko'p. Bu je premium class. Ha, premium class bular. Materiallar sifatli bo'ladi, quyoshga. Albatta, juda turetski mahsulot, juda sifatli bo'ladi. Narxi aka, narxi. Xo'p, narxi siz hozir sizga yoqqan bu juda qimmat. Buni kvadrati to'g'risiga $1000 atrofida. Kvadrati. Bularniki, ha. Mana pergalalar bor. Shuni vazifasini bajaradi. Bularni mana pergala o'sha tashqarida ham bor, jivoy. Chiqamiz hozir. Ha, showroom qilib qo'yganmiz. Bularni kvadrati 150 dan boshlanadi. Yaqinroq ko'rsatib qo'ying. Buni ranglarni o'zgartirsak bo'ladi? Ha, rang qaymoq, antratsit, mokri ranglari bor. Bu boshqacha turi mana bu. Yo, bir xil, prosta rasm o'zgina boshqacha turibdi. Sizlar u kvadrat deganda mana unatalar ham kirib ketamiz. Ha, u ichida aksessuar stokalar hammasi ichida, bular hammasi o'zini zavodskoy stokalari. Bizga shuni quruq joy berishsa bo'ldi. To'g'ri. Faqat sistemani o'zida bo'lyapman, lekin hozir bular inchil bo'lsa, narx mana shu. Bu Rolstar'ning hozir mahsulot tanishtirib o'tdik. Mana razrez holatda sizga 75-lik, 77-lik dedim. Mana kichkina kattasi. Mana bu yerda o'sha Rostan ponni qancha turga bo'lingan? 18 ta zapchas ishlar ekan shu yerga. Bitta yig'ish uchun, komplekt bo'lish uchun. Razmini ko'rsatib bo'lgan. Bu zakazga oq qora qilib berganmiz. Xuddi shu narsani, prosta. Bu deraza emas, lekin. Yo'q, bu proyom garaj. Garajmi? Prosta menga bir xil rang emasu, bitta oq, bitta mokri qilib ber degan klient shuni qilib berganmiz. Buchi bu. Xo'p, Yevropalarni yanaqaroq o'xshaydi. Ha, bular sonsa zashitni deydi, markizi deydi. Bular shu oyvon oldiga quyoshdan saqlanish uchun chiroyli o'tirish uchun letni veranda ashnaqalarga mahsul. Yig'iladimi bu ham? Bu ham yig'iladi. Bestoyka, prosta devorga shuni o'rnatasiz. Bu ham bor showroomimizda jivo holat o'lib ko'rsatamiz, xolasi. Markizi deydi buni. Buni ham sizlar qilasizlar, xudo xolasi. Bor. U ham turetski mahsulot. Endi azizlar, biz tashqariga aynan bu mahsulotni buni hozir buni ko'rgani tashqariga chiqamiz. Azizlar, mana hozir mashina qo'yish uchun o'zi alohida joy qilib qo'ygan ekan. Ham showroom bu, to'g'rimi? Ha, showroom albatta bu ko'chadagi. Materiallar nima material hozir? Qarang, yomon qalin ekan lekin. O'zi yig'ilaveradi lekin. O'zi yig'ilib, o'zi borib to'xtaydi. O'zining svetlari borliyat, o'sha zatgan restoran, kafelarga qo'ysa bo'lib, kichik payt shomdakidan bemalol tagida o'tirsa bo'ladi. So'r. Hozir bu razmer nechaga necha qo'yilgan hozir? Xo'p, bu hozir showroomimizga obraz sifatida qo'yilgan
İni 4, baka çıkışı 3. 4 ve 3 razmir. Narxi necha pullarga to'xtaydi masalan? Xo'p, bu mahsulotimiz narxi hozir shu razmeri bo'lsa, bular 2200 dollarga, 2200 atrofida to'xtaydi. Endi buni razmeri kattalashsa, narx tushadi. Albatta, albatta. Chunki bunga ashamator qo'yiladi. Ha, albatta. Hozir buni ko'proq hozir kvartirani balkonlarga qo'yilyapti. O'sha siz aytgan house'larga, penthouse'larga qo'yiladi. O'sha yerda sal razmer kichikroq bo'lsa, ularning kvadrati endi boshqacha chiqib qolishi mumkin. Mana shunaqa azizlar. Lekin hammasini chiroyli razmerlarni o'lchab, chiroyli hisob-kitobni narxini chiqarib beramiz. Va bu ham shunaqa ustunlari ichida hisoblanyapti. Vada slif bu, ham yomg'ir pon slifi o'zida. Ha, bu. Mana chekkalarida hammasi yomg'ir, qor hammasi o'zida tushib, nagruzka yumshaveradi. Ichidan tushib ketadi suv. Ha, bemalol. Turba qo'yilar ekan-da buni ichiga. Ha, baqi qo'yib ketsang, o'zi baqida turibdi slifi. Mana. Xolasanglar yertaydan boshqa joyga o'tkazadigan qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p, o'zingizlarda. Aka, bu yerda manzilni qanday tushuntirsak bo'ladi? Nima desak tushunishar hozir? Xo'p, bizning manzil Namangan shahar, Jalol Dumangberdi 3. Bizda endi taniqli joy Ablasno bolnitsa bor, shuno pastimizda. Shunaqa 4 proyezd, Ablasno bolnitsa proyezd shuno tepasi, yuqori. Mana bu tomonda. Ular 4 kecha bu yer. Ha. 4 kecha asosiy ko'cha B promzon, Namangan shahar promzonasining boshlanishi. Xullas qaranglar, telefon raqamni qoldiramiz. Aytsanglar, kelmoqchi bo'lsanglar, lokatsiya ham tashlab berishadi. Va endi kelganingizda vaqtingiz bo'lmasa, telefon qilsanglar, sizlarning manzilingizga borib, o'lchab, zakaz olib ham kelishaveradi. Aka, bu narxi nima endi? Xo'p, bu markaziy deydi. Bu quyoshga qarshi. Bu tushundim. Vitraj, ol terrasa, balkonga ham qo'ysa bo'laveradi buni. Prosta tagida chiroyli panada o'tirish. Va eng qizig'i hech narsaga xalaqit bermaydi. Hech stokalari ham hech nima yo'q. O'zi chiqib kelaveradi. Uzunligi 3 metrgacha chiqib kelaveradi. 3 metrga. Ha, bag'iga 6 metr, eng katta bilan razmeri 6 ga 3.5. Buni o'zi 3 ga 2 ham qilsa bo'laveradi, 2 ga 2 ham qilsa bo'laveradi. Aka, xohlagan. Narx qancha mehrda ayting. Xo'p, buni kvadrat 150 dollardan boshlanadi. 150 dollar. Bu 150 dollar. 150 dollar, ha? Mana shunaqa sifatli material bo'ladi. Albatta. Bu materialni bilgan biladi, akalar. Vashim bu ishmi bo'lmaydi, chirman shunaqa bo'lmaydi bu materiallar. Bu ham import mahsulot turetski. Bu tikka kelar ekan-da? Ha, tikka. O'zi 3 metrgacha chiqib to'xtadi. Bu nechaga necha oldi shu turishi? Hozir bu 4 ga 3. O'zi 3 chiqdi. Manaqacha chirinasi iniga 4. 4, ha? Xohlaganicha katta qilib berish mumkin bo'ladi. 6 gacha. 6 gacha. Bunaqasi 3 metrgacha. 3.5. Ha, 3.5 gacha. Zo'r. Bu ham shunaqa qo'lda otsa ham bo'ladimi, bo'lmaydimi? Qo'lda otsa bo'ladi, sveti yo'q bo'lsa. Buni o'zi ruchkasi bor, uni motor ichidan chiqib turgan. Akalar, ko'rdinglar? Bu bo'yicha ham murojaat qilsanglar bo'ladi.